Assalamualaikum azizler sizlar bilan zo'q tilda o'sha bugungi videomizda sotiladigan germans keshvet bo'g'izlarimiz olib boradigan endi hammasidan bor. Aniqroq hozir biz mashmol tanishtirib o'tamiz. Keyin eng qizig'i doktor aka xon bilan xudo xolasa xo'sh ma'lumotlarini aniq qilib so'rab bo'g'izligini ko'rib naq o'tamiz. Assalomualaikum talab aka. Rahmat aka, yaxshimisiz? Xudo xolasa shuni aniq qilib bizga haligi obunachilarga naqib berasiz xudo xolasa. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Ko'rib turgan nomlar aloqachi qurasizlar. Shu germanskiy shvetda hozir asosan biz tekshirish uchun aniq qilish uchun boshladik. Keyin qanaqasan boshladik. Xo'sh, monitorlar bilan doktor akamiz xudo xolasa kelib tekshirgani kelgan. Hozir monitorga o'tib mana. Hozir menga nima ovozing? Monitorda. Monitorda. Simini ovoring. Simini olin de mani doldu. Ne? Ne? Şimdi simini olamız. O zaman açkisi de kör yaptı lan bunu. Aha. Bu moliler. Aha. Bu kaldı yanıp. Yüzge yüz bu kaldı. Yüz faiz doğrulası bu kaldı. Şimdi bunu yenem. Hemen kör üstün. Siz o trizorga. Mani doldu bir karak koyayım bana. Siz. Aha. Bunların malumatlarını ahirici görselen doğrulası. Ya kızı bu oldu. Gattı açığı köpçülü. Görmekçi bilmeyin. Ooo. Orada da ah. Acayip. Ha, o ne yaptı? Ha. O ne yaptı? Kavurgaları geçip göründü. Kavurga hakikaten. Ortada. Ortadaki. Ha, göründü göründü. Ha. Ortada. Bu yani ne çöyle bu? Doktor ayı. Mütalip peki. Abdül Mütalip. Ha. Bette görünmez eken. Monitör de. Monitör de ne? Monitör de leken. Siz orka ayağını görüyorsunuz ikide. Aha. Ortasında bu daima daştırmazsa. Aha. Novos çeken bunu bulasın. Doğulasa ya da köprak. Olsa ya maşını yazıp koysun novos çeken. Doğulasa ya tahmin. Ne çıkayız doğru açıklar şu ne kadar tahmin mesela ne kadar görürüz. Yok hadi karen. Aha. Bunu boğazlıge 200 faiz boğaz. Boğazlıge 200 faiz. Gözleri körtür tıkanlar. Aha gördüm hakikaten. Ha. Aileden ötüp ayağın. Törüncüge endi ötedi. Aha. Boğaz. Aha. Novos hunajilligini men hozir ko'rayotgan vaqtimda, bu o'rtadagi nimasi ko'rilganini hisobiga men novos deb aytaman. Endi bir 80 ga 20 to'g'ri chiqib qolam. 80 ga 20, xudo xolasa. Novos hunajilligi aytdim. Xudo xolasa 80 ga 20 ligi novos hunajilligi, novosligi, bo'g'ozligi lekin 100% xudo xolasa aniq ko'rindi. Bo'g'oz. Ko'rdinglar mana germanskiy eng qizig'i yoshidan zo'ridan deganlarga aniq qilib sizlarga ko'rsatib berdik. Keyin doktor akamiz ham xudo xolasa mana ko'rib turibsizlar, aniq qilib naq beramiz. Mabodo sizlar ham shuna qilib naqmoqchi bo'lsalar ham doktor akamiz boshida naq qilib qo'ysak, misol uchun 25 kunlik tepasini ko'rsa bo'ladi. Ko'rsa bo'ladi shu apparat bilan, til monitor bilan. Monitor bilan, apparatim bilan kim chaqirsa bor uy yo'q tekshirib beryapmiz. 25 kunlik tepasi ko'rinmaydi. Yana bitta zo'r tomoni qochmagan bo'lsa sababini aytib beramiz. Nima sabab qochmayapti ekan bu? Avara bo'lib, hali break yo yurishmaydi, deng? Misol molini 5 marta qochirsa bu degani 5 oy o'tib ketdi degani. O'tib ketdi deganida, to'g'ri. Aniq qilib beriladi, yo yemlab yuboradi, yo baqib yuboradi. Misol uchun Rossiyada turib, mana o'sha ozgina telefonda ko'rsalaring, sizlar Rossiyada turib zakat qilsalaring, nechta mol bo'lsa ham, misol shu atrofda bo'lsa, borib ko'rsatib, sizlarga zakat bilan qilib beriladi. Eng qizig'i shu qochishga tayyor qilib, ya'ni bir oy bo'lgan bo'lsa, men massajga beraman. Bir oy ichida urib qo'yib ketishingiz mumkin, misol uchun. O'zim qo'ymasam, yaxshi qo'yadigan odamni chaqirib, tavsiya qilib, telefon qilib jo'natib yuborishingiz mumkin. Ana. Mana sizlarga ham xudolarga ko'rib turgan bo'lsalar, ajoyib yangilik, ajoyib qulaylik. Qiziqqanlarga bemalol tavsiya ham qila olasizlar videoni, keyin nomerda akaxon nomerni ham bir naq qo'yiladi, video nomiga yozib qo'yiladi. Hozir akam aytib beray, akaxon nomerni. 90lik 524 5650 aloqa qilsalar, doktor akam. Telegram ham bor, mana hozir men bu yerdaman. Telefonim, mashinamda. Vaqti javob bera olmay qolishingiz mumkin. To'g'ri, hozir shunaqa paytda misol uchun javob bera olmashim mumkin telefon qilgan paytda, lekin SMS qilib sabab shunaqa qilib jo'natib qo'ysalaring, shunga qarab sizlarga javob bergandan keyin buyog'i kelishaveradi. O'zbekiston bo'ylab xizmatlar bo'ladi, lekin endi oz ko'pligiga qarab. To'g'rimi? Oz ko'pligiga qarab. Mana shu molimizni misol uchun ko'rdinglar mana. Maqsad turish pul qilishmas hamma. Ha, o'ma. Moli ko'paysin, moli tuqsa ko'payadi. Ovora bo'lib yurmasin. Eng qizig'i mana shu molni misol uchun biz ham bo'g'oz naqa qisilligi, gumonligi edi. Mana bu keldik, ko'rdik, aniq ishonch hosil qildik, monitorgacha ko'rsatdik. Sizlarda ham shunaqa gumon mollaring bo'lsa, eng qizig'i manaqa zotdor mollarni vaqti o'tishiga umuman naqa jalka. Shuning uchun tezroq haligi naqa qilsalaring, telefon qilsalaring. Bir ikki oyda hal bo'ladi, xolasi qochib ham bo'ladi, qochishda naqalarni choralarni ko'riladi. Endi doktor aka bilan menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Endi pulini ayta, bu yosh qanaqa bu molingiz aka? Ulardan endi bitta dona kurak. Kurak, hali yosh. Yosh, birinchisiga bo'g'oz chiqdi mana. Germanskiy. Hamma ko'rdi, ochiq oydin bo'ldi hamma. Omon qatta videoni uzmadik, sezgan bo'lsalar ham xolasi aniq bo'g'oz 3 oydan o'tgan deydilar.
3 oydan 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 3
bersa, namoz o'qib bersa, endi buni hunajini to'qsam mayli, nima yoki bo'g'oz bo'lsa bo'ldi. Hunajim bo'lsa zoti qoladi. Hunajim bo'lsa ham mayli deydilar bor. Muhimi undan xulosa bo'g'oz. Kurak endi chiqyapti. Bo'yini taxmin qilsam yo'shlangan. 147 bexijolat yo'shlangan. Yo'shlangan, ha? Bo'yi 147 sm. Zoti tozasidan. Toza germanskiy. Yeb ichishi, yuvoshligi, sog'lomligida mollayib yo'q. Hech qanaqa yo'q. Hech qanaqa nuqsoni yo'q molni. Endi pulini shu tekshirdik, naqildik. Shu olaman degan shiqovoziga hali 3-4 oydan beri kutib qochirilmayapti ekan. Firmaga tashab qo'yaman deganlarga pulini arzon qilib ayting, yaqin qilib. Yaqin qilib aytamiz, 22 million so'm kami bor. Kami bor. 20 million desa-chi. Unda ozib qoladi. 20 million 500 ming desa-chi. 21 million 500 ming so'm mayli ozgina kami bor. Dastlabkilarchi? Dastlabkasi vodiy bo'ylab qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. O'sha vodiy bo'ylab naqd ichida Qirg'izistongacha kelib o'tib kelishiladi. Bexijolat yog'iga ham olib beramiz, kelsak bo'ldi. Nima xolasa mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Shu molimizni doktor akaning vaqtiga hisoblab shu molni o'zini ko'rsatgan narxiganmiz. Keyin bu mollarni qolgan mollarni ham qiziqqanlarga sotilaveradi. Qolgan mollarni ham sotilaveradi. Tashlab qozalarni etib tayyorlab Xudo xohlasa yana doktor akamizni vaqtiga qarab chaqiramiz. Ertaga, indinga emas, ertaga Xudo xohlasa. Yana bir vaqt ajratib kelganda, birovlar endi naqlinaveradi. Hali ular qashlarini tozalanib netmagan. Bu janavarni yuvoshligini ko'rib qo'ydi. Tutalari ham o'zi to'rtta joyda. Uni chandirli mol endi bu to'g'risi janavar endi katta molni bo'lasligi uchun hozir shu bo'zaylik turib shunaqa hamma yerda hamma katta mollarni o'lchay ekan. Katta hammasidan mana bitta ikkita tuqqan sigirlarimizdan ham bir qarichi baland turibdi. Omon qatta baland turibdi. Shunga o'xshagan manaqa germanskiy shvet olaman, bo'g'ozda olaman, anchadan beri qo'yolmayapman deganlarga videoni tavsiya qilib yuborsalaring, doktor akani ham xudolasa ma'lumotlarini eshitgan bo'lsalaring, shunaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa tavsiya qilib yuborsalaring, axtarganlarga yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rayotganlarga bu akalarda xudolasa doim shunaqa mollar bo'lib turadi. Telefonlashasizlar, qiziqqanlarga telefon nomerda ayting. 94li. 381. 1049. Va endi doktor akadan ham bir xos mana qilib qo'ysam. Abdumutalib aka. Endi bir maslahatni yana bir so'rab qo'yish kerak. Misol uchun xunajinda urug'i qo'y bo'lmaydi deyishadi. Qo'ysa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Qo'ysa bo'ladi. Bo'ladi. Farqi yo'q. Farqi yo'q, qo'ysa bo'ladi. Misol uchun xunajin zotdor bo'lsa ham, talab bo'lgan vaqtida qo'yish kerak. Kuyga keladi-yu. Shu vaqtda qo'ysa, bo'laveradi. Urug'ga, novosga farqi yo'q ekan-da, demagan? Farqi yo'q. Faqat vaqtida qo'yish kerak. Mol kuyga keldimi, sirozi qo'yish kerak. Sizlarcha qaligi tanishlarda urug'larda yaxshilari ham bor, ha? Bor, ha. Pachkalari bor. Chiroyli urug'larda yaxshilari bor. Molini zotiga qarab zot ko'rsatib beramiz. Moliga tushadigan qilib. Moliga tushadigan qilib. Beradi, tavsiyasini beradi. Tavsiyasini zo'r qilib, xudolasa qo'ldan kelgancha yordam beriladi. Fermerlarga misol uchun naqsil telefon qilsalar ham, mollarni misol bitta bu unaqa emas. Bo'g'oz qisilligini bilgan emas. Hamma molni naqasi bo'yicha ketaveradi, to'g'rimi? Bo'lsa, bo'lmaydi degan bo'lsa, masalan, kelsa operatsiya qilib, operatsiya qilib, kerak bo'lsa zot berishga darajada hozirgi kunda mana ko'ryapsizlar, doktor akamiz anaqasidan o'pdan kelib chiqib qilib beraveradi. Telefon qilib olasizlar mana, xudo xolasa ko'rib turgan nomlaringizga aloqa chiqsa, doktor akaga murojaat qilsalar ham shvet olaman deganlar, bu bo'lay telefon qilib olasizlar. Nomer aytildi-da? Toza germanskiy, hech qanaqa shubha yo'q. Xudo xolasa shubhasi yo'q. Agarda germanskiyligiga shubha bo'ladigan bo'lsa, doktor akamizdan so'rab olaverasiz. Akajon, rahmat aka sizga ham, kattakon. Rahmat. Sog' bo'ling aka, kattakon. Xo'p, sog' bo'ling.